barcha haydovchilar diqqatiga hozir bir holatga tushuntirish berib o'tamiz bu juda ko'pchilikka qiziqarli diqqat bilan e'tibor bering ikkita matiz rusumli avtomobillarning orqasi harakatlanib kelayotgan Spark'ga e'tibor bering ushbu spark avtomobili haydovchisi svetoforning yashil chirog'ida to'xtash chizig'ini bosib o'tdi lekin to'liq o'tib ketgani yo'q chapga buriladigan va qayrilib oladigan haydovchilarning ortida to'xtab turibdi juda <güde> ko'pchilik haydovchilarda shunday fikrlash mavjud to'xtash chizig'idan o'tdimmi, demak men harakatni davom ettirishim kerak deb o'ylashadi lekin yo'l harakati qoidalarining 97 bandiga ko'ra haydovchi tirbandlik tufayli majburiy to'xtab ko'ndalang yo'nalishdagi transport vositalarining harakatiga ya'ni ko'ndalang yo'nalishdagidek bu chap tomondan harakatlanib chiqadigan va o'ng tomondan harakatlanib keladigan transport vositalari nazarda tutilyapti ularning harakatiga to'sqinlik tug'diradigan bo'lsa ya'ni xalaqit beradigan bo'lsa haydovchiga chorrahaga kirish taqiqlangan shuningdek agarda haydovchi to'xtash chizigidan hamda beshu o'ttiz uch stop yozuvlari bo'ladi agar bilsangiz juda ko'pchilik haydovchilar juda yaxshi bilishadi ushbu to'xtash chizig'idan ham va belgidan ham o'tib bo'lgan haydovchiga esa qatnov qismlarining kesishmasiga kirishi taqiqlanadi deya belgilangan holatga yana bir bor diqqat bilan e'tibor bering ushbu spark avtomobili haydovchisi svetoforni yashil ishorasida to'xtash chizig'ini bosib to'xtadi ya'ni oldindagi tirbandlik sabab mana shu joyda haydovchi to'xtab harakati davom etmasa bu qoidabuzarlik hisoblanmaydi lekin qizil chiroq yongandan keyin to'xtash chizig'ini ustida yana harakat davom ettirsa bu qoidabubzallik hisoblanadi vaziyatni o'zingiz ko'ring tirbandlik yuzaga kelishiga ham sabab bo'lyapti yana bir bor eslatib o'tamiz to'xtash chizig'idan yoki besh o'ttiz uch yo'l belgisidan o'tdi degani bu chorrohaga kirdi yoki qatnov qismlarining kesishmasiga kirdi degani emas siz yashil chiroqda to'xtash chizig'ini ustida to'xtadingizmi ya'ni oldindagi tirbandlik sabab qizil yonib qoladigan bo'lsa siz santimetr ham harakatlanmang to'xtash chizig'ini ustida qoling bo'ldi ya'ni siz to'xtash chizig'ini yashilda bosgansiz qizilda emas shuni inobatga oling lekin alohida ta'kidlab o'tamiz qizil chiroq yongan vaqtda to'xtash chizig'iga yoki besh o'ttiz uch yo'l belgisiga yetmasdan to'xtash kerak boyagi yuqorida aytib o'tgan tartibimiz yashilda to'xtash chizig'ini bosib o'sha yerda qolib ketadiganlarga taalluqli